Yolg'onchi insonlar. Yolg'on ko'payibdi bu dunyo ishra. Rost gapirgan odam topilmas go'yo. Yuzingga kuladi, ortingdan so'zlar. Kimga ishonishni bilmay qolar ko'ngil. Do'st bo'lib yoningda yurganlar bordi, ammo og'ir kuningda seni yolg'iz qoldirganlar bordi. Quvonchingni ko'rib, qayg'uingni ko'rsa, yuz burar ayrim. Yaxshilik qilsang ham esdan chiqarar. Bir marta xato qilsang, umrga yozar. Sen uni kechirsang, u yana aldaydi. Insonning qadrini manfaat o'lchar. Boy bo'lsang, atrofing odamga to'lar. Kambag'al bo'lsang, ko'pchilik yo'qolar. Bugun aka degan, do'stim deganlar ertaga holingni so'ramay qo'yar. Yuzida tabassum, qalbida g'araz. Shirin gaplar ortida yashirin bir nafrat. Odamning kiyimiga qarab baho berar, ammo yuragidagi dardni hech kim so'ramas. Ba'zilar pul uchun do'stini sotadi, ba'zilar mansab deb vijdonni yo'qotadi. Ba'zilar bir luqma non uchun ham birovning haqqidan ko'zini uzmaydi. Ba'zilar pul uchun do'stini sotadi, ba'zilar mansab deb vijdonni yo'qotadi. Ba'zilar bir luqma non uchun ham birovning haqqidan ko'zini uzmaydi. Yolg'on bilan qurilgan uy baland bo'lar, lekin bir kun kelib poydevori qular. Halol yashagan odam qiynalsa ham, oxirida uning boshini vijdoni baland tutar. Birovning ko'nglini sindirib kulma, yetimning yoshini ko'rib ham yurmagin. Bugun kuchli bo'lib birovni ezsang, ertaga shu dardni o'zing ham ko'rmagin. Inson bo'laylik, inson qolaylik, bir-birimiz uchun yaxshilik qilaylik. Bu dunyo vaqtinchalik berilgan omonat. Bir kun ketamiz, ortimizda nom qoladi. Na boylik qoladi, na mansab, na mol, na chiroy qoladi, na dabdaba, na shon. Odamdan qoladi qilgan yaxshiligi yoki yuraklarda qolgan bir armon. Shuning uchun yolg'on so'zlardan qaytaylik, birovning qalbini bekorga og'ritmaylik. Dunyoda odam ko'p, ammo inson kam. Keling, odam emas, haqiqiy inson bo'laylik. Yuzimiz boshqa, ichimiz boshqa bo'lmasin. Tilimiz aytgan gap yurakdan chiqsin. Kimdir bizga ishonsa, ishonchini sindirmaylik, chunki singan ishonch qayta tiklanmasin. Bugun yonimizda turgan insonni qadrlaylik, ertaga kech bo'lib afsusda qolmaylik. Bir kun biz ham bu dunyodan ketamiz, shunday ekan bir birimizga dushman bo'lmaylik. Yolg'on bilan umrni bezab bo'lmaydi, aldov bilan yurakni tuzatib bo'lmaydi. Odamlar unutadi boyligingni, mansabingni, ammo qilgan yaxshiligingni unutmaydi. Inson bo'laylik, vijdonli yashaylik. Birov yiqilsa, qo'lidan ushlaylik. Bu dunyo hech kimga abadiy emas. Bir birimizni aldab umrni o'tkazmaylik.